Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga zafaronning 1000 foydasini taqdim etamiz. Qadimda bu o'simlikdan tibbiyot hamda taomlarga xushta'm berishda foydalanishgan. Zafaronning dorivor xususiyatlari haqida miloddan avvalgi 2600-yilda yozib qoldirilgan Xitoyning tabobatga doir kitoblarida Misr papiruslarida yozib qoldirilgan. Qadimgi Rimda zafaron yordamida ko'z kasalligi, kataraktani davolashgan va zaharlanishga zid vosita sifatida qo'llashgan. Bobo kalonimiz Ibn Sino zafarondan sil kasalligini davolashda foydalanganligi haqida ma'lumotlar bor. Buyuk hakimning ta'kidlashicha, zafaron damlamasini ichish insonni yoshartiradi, rangini tiniqlashtirib, ko'zni ravshan qiladi, yurakni quvvatlantiradi. Xususan, qon tarkibini tozalab, uni organizmda aylanishini normallashtiradi. Organizmni toksinlardan tozalaydi. Oshqozon osti bezi faoliyatini yaxshilaydi. Saraton kasalligini kelib chiqishini oldini oladi. Moddalar almashinuvini yaxshilaydi. Uyquni yaxshilaydi, xotirani mustahkamlaydi. Umuman olganda zafaron sog'lom turmush tarzi uchun juda foydalidir. Hozircha shular kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Xayron o'z kanali faqat siz uchun.